Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 4-may kuni Toshkentning Yunusobod tuman ma'muriy sudi yangi ta'sis etilgan Haqiqat va taraqqiyot partiyasi yetakchisi Xidirnazar Allaqulovni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 40-moddasi tuhmat, ya'ni bila turib yolg'on, boshqa bir shaxsni sharmanda qiluvchi uydirmalarni tarqatish bo'yicha aybdor deb topib, bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobar miqdorida jarimaga hukm qildi. Allaqulovning aytishicha ushbu modda bo'yicha ayblov uning o'zi uchun yangilik bo'lgan. Avvalroq Haqiqat va taraqqiyot partiyasi yetakchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning boshqa, ya'ni 183-moddasi bo'yicha mayda bezorlik bilan ayblov e'lon qilingandi. Allaqulovga qarshi da'vo arizasi sudga shu yilning 31-mart kuni o'z uyi yo'lagida unga bosqin uyushtirgan shaxslar tomonidan kiritilgan. Ayni paytda yangi ta'sis etilgan partiya uchun turli viloyatlarda imzo to'plagan faollar o'zlariga nisbatan bosim davom etayotganini da'vo qilmoqda. Namangan viloyatidagi bir faol, u ro'yxatini bergan 20 kishining hammasi ichki ishlar xodimlari guvohligida imzosidan voz kechganini ma'lum qildi. Termiz davlat universitetining sobiq rektori professor Xidirnazar Allaqulov yetakchiligidagi Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasi ta'sis qurultoyi shu yilning 8-martida bo'lgan. Unda professor Allaqulov partiya raisi etib saylangan. Respublika bo'ylab partiya a'zolari qo'llovchilar imzosini yig'ishda davom etmoqda. Faollardan biri Muhammadamin Ermatovga ko'ra, hozirgacha 25-28 ming atrofida imzo yig'ilib Adliya vazirligiga topshirilgan. Xidirnazar Allaqulov ustidan bo'lib o'tgan sud jarayoni yopiq tarzda o'tgan. Toshkent shahar Yunusobod tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sudi 4-may kuni Haqiqat va taraqqiyot partiyasi yetakchisi professor Xidirnazar Allaqulov ustidan kiritilgan shikoyatni ko'rib chiqdi. Sudda esa unga nisbatan avval aytilgani kabi mayda bezorlik emas, balki ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 40-moddasi bilan tuhmat aybi qo'yilgan. Bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobari hajmida jarimaga solingan. Sud jarayoni yakunlandi. Bu oldindan kelishilgan sud. Buni hammangiz bilib turibsiz. Barcha yuqori idoralar, amaldorlar topshirig'i asosida bosqinni tashkil etib, bugun men ma'muriy javobgarlik kodeksining 40-moddasi bilan huquqbuzarlikda ayblandim. Ya'ni mening uyimga uyushtirilgan bosqin videosini e'lon qilganim huquqbuzarlik deb topildi. Agar o'sha kuni farzandlarim tomonidan jarayon videoga olinmaganida edi. Bosqin qilib kelgan 20-30 nafarning hammasi mening ustimdan shikoyat qilib, meni jinoiy javobgarlikka tortishni talab qilgan bo'lardi. Allaqulov shu yilning 31-mart kuni unga o'z uyi yo'lagida bosqin uyushtirganlarning arizasi bilan sudlandi. Bunga qadar unga mayda bezorlik aybi qo'yilgandi. Allaqulovning ma'lum qilishicha, sud majlisidan unga bir necha soat qolganda rasman xabardor qilingan va sud ishiga oid material bilan tanishish imkoni berilmagan. 2 soat qolganda uchastka noziri kelib, sudga chaqiriq qog'ozini berdi. Lekin sud materiallar bilan tanishish imkonini bermadi. Talab qilganimda ish bilan tanishtirmayman, deb qog'oz yozib berdi, dedi Allaqulov. Tarmoqdagi sahifasi orqali e'lon qilingan jonli videoda. Professorning safdoshlariga ko'ra, sud majlisiga borishganida uning yopiq bo'lishidan xabar topishgan. Sud yopiq deb faqat domlani ichkariga olib kirishdi. Lekin biz u kishini yolg'iz olib kirishganidan xavotirdamiz. Talab qildik. Sud binosi hovlisiga kirdik. Lekin majlis yopiq deb bizni binoga kiritishmadi, dedi partiya a'zolaridan biri. Allaqulov shu yilning 31-mart oqshomida bir guruh odam tomonidan o'z uyi yo'lagida bosqinga uchragan edi. Guruhga boshchilik qilgan bir necha shaxs professordan siyosiy faoliyatini to'xtatish hamda partiya uchun Yunusobod tumani 17-mavzeda ijaraga olingan idorani bo'shatib qo'yishni talab qilgan. Voqeaning ertasiga Allaqulov bosqinchilardan shikoyat qilib, ariza kiritgandi. Ammo ma'lum bo'lishicha, bosqin uyushtirgan shaxslar ham unga qarshi ariza kiritgan.
Natijada ularning arizasi inobatga olinib, Allaqulovga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi, ya'ni mayda bezorlik bo'yicha ayblov e'lon qilindi. Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasiga o'z ixtiyori bilan a'zo bo'lganini bildirgan namanganlik usta Abduqodir Jabborov imzo yig'ish harakatini to'xtatganini ma'lum qildi. Jabborovga ko'ra, u aksar o'z qarindosh va yaqinlaridan iborat 20 kishining imzosini yig'ib, partiya kotibiyatiga yo'llagan. Bu imzolar Adliya vazirligiga 7 aprelda topshirilganidan so'ng esa imzo qo'yganlar birma-bir ichki ishlar bo'limi organlariga chaqirilgan. Sizlar noqonuniy tashkilotga imzo qo'ygansizlar deb ularga noto'g'ri tushuncha berishibdi ichki ishlar bo'limida. Keyin 20 kishining hammasi imzosidan voz kechdi. Bittasidan menga qarshi ariza ham yozdirib olishdi. U odam savobgarchilik uchun imzo qo'ying deganiga qo'yib berdim. Noqonuniy tashkilot ekanini bilmabman dedi o'zimning oldimda. Meni ham qayta-qayta chaqiraverishganidan keyin men imzo yig'ishni to'xtatdim deb ichki ishlar bo'limiga tilxat yozib berdim, deydi Jabborov. Jabborov yangi partiyaga imzo yig'ish uning o'zi uchun xavfli va muammoli bo'la boshladi degan xulosaga kelgani va shu bois imzo yig'ishni to'xtatishga majbur bo'lganini aytadi. Shu yilning 13 aprelida Namanganda 24 yashar talaba Abdurahmon Ikromov ushbu partiyaga imzolarni aldab yiqqani iddao qilingan va buning uchun mahalladoshlari sazoi qilayotgani aks etgan video tarqalgandi. Ikromov Ozodlik bilan qisqa muloqotda mahalladoshlarini aldab imzo yiqqaniga oid ayblovlarni to'liq rad etdi. Ammo bosim ostida shunday ko'rsatma berib, kechirim so'rashga majburlanganini aytgandi. Partiya faoli Muhammadamin Ermatovga ko'ra, shu kunga qadar 25 mingdan 28 mingga qadar kishining imzosi yig'ilgan. Partiya faollari shu yilning 7 aprelida Adliya vazirligiga rasman ro'yxatga olishni so'rab hujjat topshirgan edi. Belgilangan qonunchilikka binoan, vazirlik bir oy ichida hujjat va yig'ilgan imzolarni tekshirib, rasman javob berishi lozim. 7 mayda rasman javob berilsa kerak. Lekin hujjat topshirilganidan beri imzo qo'yilganlarga bosim bo'lyapti. Ichki ishlar bo'limiga suhbatga chaqirilayotgani haqida xabarlar kelyapti. Vazirlik imzolarni soxta yoki haqiqiyligini tekshirib, natijasini aytishi kerak. Kutyapmiz, deydi Ermatov. 7 aprel kuni Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasining bir guruh faollari Adliya vazirligiga ro'yxatdan o'tish uchun zarur bo'lgan imzolarni topshirish uchun borishgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda Xidirnazar Allaqulov vazirlik vakiliga 20 mingga yaqin imzo to'plab kelganini aytar ekan. Amalda shunday imzolar asosida biror bir partiya yo'q O'zbekistonda. Shunday imzo to'planganini isbotlab bera olasizmi? Deb so'raydi. 5 aprel kuni O'zbekistonning 30 yillik mustaqillik tarixida prezident saylovlarida ishtirok etgan yagona muxolifat partiyasi ERK oktyabr oyidagi saylovlarda prezidentlikka nomzodini ilgari surish rejasini e'lon qildi. O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi rasmiylari kelayotgan prezident saylovlarida xalqaro tashkilotlarning maqbul tavsiyalari tatbiq etilishini aytishgan. Ammo bu tavsiyalarga muxolifat partiyalarini ro'yxatdan o'tkazish kiradimi, yo'qmi, ma'lum emas. Ayni paytda mamlakatda oddiy ishchilardan tortib, davlat xizmatchilarigacha 2016 yilgi prezidentlik saylovida Shavkat Mirziyoyev nomzodini ilgari surgan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasiga a'zo bo'lishga majburlanayotgani haqida xabarlar kelmoqda. Mirziyoyevning yana ushbu partiyadan nomzodi ilgari surilishi taxmin qilinmoqda. O'zbekiston parlamentidagi mavjud 5 partiyaning hammasi hukumatparast partiyalardir. Mamlakatda qaror topgan siyosiy an'anaga ko'ra, aynan shu partiyalarning rahbarlari prezident saylovlarida amaldagi prezidentga raqib bo'ladi.